Bilarmidingiz? Havoga ko'tarilishi bilan oddiy ko'zga deyarli ko'rinmay qoladigan dron mavjud. Bu poyga droni atigi 2 soniya ichida tezligi 0 dan 100 km/soatgacha oshiradi va maksimal 265 km/soat tezlikka erisha oladi. O'zining noyob dinamik aylanma konstruksiyasi tufayli u nafaqat raketa kabi vertikal uchadi, balki korpus burchagini o'zgartirish orqali yon tomonga ham keskin tezlashishi mumkin. Keyingi soniyada kadrda faqat xira soyani ko'rishingiz mumkin xolos. Sinovlarning birida dron havoda bo'lgan vaqtida qizil kiyimdagi kishi gorizontal yo'nalishda kamondan o'q uzdi. Dron nafaqat o'qning tezligiga yetib oldi, balki unga o'rnatilgan kamera o'qni butun uchish yo'lini yuqori aniqlikda tasvirga tushirishga muvaffaq bo'ldi. Hozirgi kunda ushbu texnologiya harbiy sohada ham keng qo'llanilmoqda. Endi savol, sizningcha bunday dronlar kelajakda oddiy kuryerlarning o'rnini bosa oladimi? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun like bosib, obuna bo'lishni unutmang.